Xudodan tilak qilib shunaqa yangi aravacha olay deb Allohdan so'rab yo'lda kelib o'tirgan edim. Juda bir hayajonli bo'layotgan. Alo. Mana opajon biza keldik, Uzun marketda oldida biza. Mana keldilar menimcha. Assalomu alaykum. Mana bu yangisi. Yaxshimisiz? Tinchsiz? Yoqdimi? Albatta juda ham yoqdi, xursand bo'ldim. Yarim ishongandim, yarim nima ishonchim yo'q edi to'g'risi. Lekin rostdan ham bir haftaga dedingizlar, bir haftada olib keldingizlar, juda xursand Bizning bo'ldim. sayohatimiz bor edi. Sog' salomat bo'lib yuringlar, doimo shunaqa bizga o'xshagan nogironlarga, nima kam ta'minlangan oilalarga doim yaxshilik qilib, iloyim yuzlaringiz yorug' bo'lib, doim shunaqa baxtli, saodatli bo'lib yuring. Kelamiz deb aytganingizda, kelarmikinlar, kelishmasmikinlar deb o'ylab Oxirigacha ishonmadingiz. Yo, oxirigacha to'g'risi ishonmadim. Sizdan da hozir xursandroq. Sababi mana shu joyga kelib, sizni xursandchiligingizni ko'rib, sizdan da ortiqroq xursand bo'lyapman, to'g'risi. Rahmat. Xizmat bo'lsa agar bemalol aloqaga chiqaverasiz. Xo'p bo'ladi. Men nomerim, shaxsiy nomerim o'sha. Qanchadan beri kolyaskani o'zi so'rayotdingiz o'zi? O'zi bir 4-5 oydan beri so'rab o'tirdim. Buningiz nima ishlamayaptimi yoki kamga yetyaptimi? Ishlayapti, faqat yo'llarda to'xtab qolyapti. Akkumulyatori kuchsizlanib nima qilyapti. Bizdan tashqari homiylarimiz ham bor. Sizga yordam qilgan, mana har bitta laykni bosgan obunachimiz bor. Qo'y qadam qo'shonkalari homiyimiz, keyin Gold Parfum degan homiylarimiz bor. Xullas ular juda ham ko'p. Shularning haqlariga bir duo qilib bersangiz, mana har bitta ko'rgan odamni o'zini bir hissasi bor hozir bu yoqda. Avvalambor mana shu menga aravacha olib berishga sababchi bo'lgan insonlarni, like bosganlarni, mana shu qaysi tashkilotlar bo'lsa, firmalar bo'lsa, ularni ishlari o'ngidan kelishini so'rayman. Alloh ishlariga rivoj, o'zlariga sihat, salomatlik, xonadonlariga fayz, baraka ato etishini so'rab qolaman. Amin. Ko'rdinglarmi? Oddiy bir like bosib ham yaxshilik qilib bo'lar ekan. Hech qanaqa xarajatingiz yo'q, lekin mana ajriga sherik bo'ldingiz inshaalloh. Mayli, yaxshilikda ko'rishaylik. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Mayli. Rahmat, katta rahmat.